Savol. Oq носки ni qora daryoga tashlasa nima bo'ladi? Ho'l bo'ladi. O, молодец! Qaysi oyda 28 kun bor? Fevral. Noto'g'ri. Hamma oyda. Завтрак ka nima yeb bo'lmaydi? Hamma narsa yesa bo'ladi, tarelkalar yeb bo'lmaydi. Ужин bilan обед ni завтрак ka yeb bo'lmaydi. Ko'zni yumgan holda nimani ko'rish mumkin? Qorong'ini. Tush bilan orzuni. Nima oyog'i bilan yurmaydi? Chuvalchi, shamol. Vaqt. Toshni qizdirsa nima bo'ladi? Issiq bo'ladi. Dengizda qanaqa tosh bo'lmaydi? Quruq tosh bo'lmaydi. Yer bilan osmon o'rtasida nima bor? Masofa. Kamda.